Balla. Ha, tuzuk. Mana endi yaxshi bo'ldi. Qulluq bobo, bu yaxshiligingizni unutmayman. Menga qara. Mana $1 Chilonzordagi Central aptekadan bitta boyavoy gandon olgan. Tekshirib ol, badbo'y bo'lmasin. Keyin sikishamay turmay. Mana $1 qator toldan bitta vish-kilas am olgan. Xo'p, menga qara. Agar bordi-yu bitta yarimta jiralaring so'rab qolsa, bu amni qayerga olib ketyapsan, qayerlarda turibsan desa, bu yerlarni aytib yurmagin. Tushundingmi? Xo'p, bobo. Bobo emas, bir bobo degina, o'g'lim, bir bobo. Shunaqa bo'lsin. Jon bola. Bu chonlar bir chonlar jon bola. O'tgan kampirni og'ziga berar jon bola. To'nqaytirib og'ziga iskari jon bola. Bir chonlar jon bola. Bu chonlari. Qoravoy. Beragachi o'g'lim. Qutcham qani? Qaysi qutcha? Bir bobo? Onayni shaxsi kir. Yurib qutchada. Gandonlar sopqadigan qutcham. Bilmadim. Kecha tokchada turuvdi. Dalbayob. Sen ham ko'rmadingmi? Ishlatib joyiga qo'yuvdim. O'sha yerda turuvdi. Ha, kecha kechqurun ham ishlatib qo'yuvdim, joyiga turuvdi. Ona shaxsikir ko'tpacha. Ayt. Ishlatib qo'yding gandonimni. Men narsalarga tekkanaman, bir bobo, bilasiz. Men faqat rashk qilaman, narsalarga tegmayman. Agar qushmas gandonni qanoti bilan uchib ketsa, uning shaxsikir ko'tpacha. Ishlatib qo'yding uning shaxsikir, jala pidaras. Ayt, qo'yding. Onang nomiga javob berib qo'yaman. Mendan keyin biron kishi sikishmagan. Hech kim sikishmagan. Sen ham sikishmagansan, shundaymi? Ayt, onangni shaxsikir, o'risdan bo'lgan. Sen ko'tpacha uyimga kelib, men bitta to'g'ri amiskinmaydigan bo'lib qoldim. Onangni shaxsikir, voy, onangni shaxsikir seni, iplas, pidaras. Aminga sikisani, teringga somon tiqaman. Assalomu alaykum. Kel, onangni shaxsikir, senga ham bor, o't. Sen onangni eshaksin. Ko'tpacha, yaxshimisan? Men sikishganim yo'q, men faqat rashk qilaman, nima ishonmaysan? Chol onangni shaxsikir. Sen ham sikishmagan bo'lsang ayt, gumoning kimda? Gapir. Ana shu achkari qilgan, onangni sikay. Oy boshi. Shoshmay tunlaring hali. Hammangni onang go'tiga sikaman, pitaraslar.